أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Şunday savol javoblarni ko'proq o'tkazib turing iltimos. Mirzohid Bahromov. Xo'p, Mirzohid Bahromov ustoz, hozirda salom berishda ko'pchilik assalomu alaykum deb emas, balki Salam aleykum deb aytishyapti. Shunday salom berish joizmi? Salomda boshida alif lom bilan aytishlik bu eng afzal salom bo'ladi. Assalomu alaykum deyishligi eng afzal salom bo'ladi. Ammo salamun alaykum desa, salam aleykum deb alif lomsiz boshida as kalimasini qo'shmasdan aytsa ham salomi durust bo'ladi-yu, lekin afzal bo'ladi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.